Kitap ezgulik elçisi manaviyat sarchashmasidir. Shuning uchun ham uni beminnat yo'ldosh, sodiq hamroh sifatida qadrlaymiz. Toshkent shahri Olmazor tumani axborot kutubxona markazida Umr daraxti deb nomlangan yangi kitob taqdimoti bo'lib o'tdi. Abdurahim Lapasov serqirra ijodkor, qator dostonlari, hikmatga boy she'r va g'azallar bilan kitobxonlarga yaxshi tanish. Kuni kecha shoirning Umr daraxti deb nomlangan she'rlar to'plami nashrdan chiqdi. Akademik Shukrulla Abdullayev so'zbosh bilan varaqlangan kitobdan Vatan, ota-ona, sog'inch, muhabbat mavzulardagi sara she'rlar o'rin egallagan. Tadbirni kutubxona rahbari Nargiza Rahimberdiyeva ochib, ijodkorning badiiy salohiyati, asarlarning mazmun mohiyati haqida ma'ruza qildi. O'zbekiston yozuvchilari uyushmasi a'zolari Shukrulla Abdullayev, Dilshod Rajab, Soyib Mirzolar ham so'zga chiqib, shoirning navbatdagi to'plami bilan qutladi. Bu kitobni varaqlasangiz, uni ichida go'zal bir she'rlarni, insonni ko'ngliga yarq etib ta'sir qiladigan, uni bir o'ylashga, fikrlashga da'vat etadigan ajoyib hayotiy o'g'itlar bilan ham tanishasiz. Abdurahim aka ulug' yoshda hayotning juda ko'p past-balandlarini ko'rganlar, hayotdagi har xil voqea vaziyatlarda bu kishini o'zlarining qat'iyati bilan, irodasi bilan mana shu ulug' yoshlarga yetib kelayotgan inson sifatida olgan ta'sirotlari, hayotiy tajribalari, o'g'itlari, hayot haqidagi fikr xulosalarini chiroyli she'riy misralarda beradilarki, bu she'rlar, bu asarlar albatta o'quvchini sergak tortiradi, hayotga, dunyoga to'g'ri qarashga, to'g'ri yurishga va yuksak orzular, maqsadlar sari hamisha katta qat'iyat bilan, iroda bilan harakat qilishga o'quvchini ruhlantiradi. Ma'rifiy kechada tumanning 11-185 maktab o'quvchilari Oltinsoy mahalla fuqarolar yig'indagi eng faol kitobxonlar ishtirok etishdi. Mutaxassis Husniya Umarova, Maqsuda Sodiqjonovalar tomonidan shoir hayoti va ijodi haqida videorolik, badiiy kompozitsiyalar namoyish etildi. Abdurahim Lapasov shu kuni kutubxonaga 200 ta kitob sovg'a qildi.